Sohibjon bilan narxini nechi pul qo'yamiz uka endi? Aka, arzon qo'yib beraman. Nechi puldan qo'yamiz? Bo'ldi, beray. Qani? 3 million 100 ming so'mdan yoqqan terib olasiz, aka. Sariq qora o'ynamayman. 3 million so'mdan uylariga yetkazib olib borib beraman. Qo'l vaksinasi mendan. Baraka top. 3 million 800 ming so'mdan 14 tasini Alloh baraka. Baraka toping. Hurmatli obunachilar, 3 million 800 ming so'mdan hozirgi kunda global muammo bo'lib turgan sog'liq qo'ylarimizni narxi 3 million 800 ming so'mdan xonadoningizgacha бесплатно bo'lib yetib boradi. Hurmatli obunachilar, olsangiz shunaqa yangi partiya kelgan joydan oling, chunki saralarni yig'ib olasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Qadrli chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar, bugun Xudo xolasa Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar, оптом chilar qishlog'i Saroy qishlog'idagi arzonchi, insofli savdogarlardan Sohibjon ukamizni qo'y kunlariga yangi partiya qo'ylarimiz yetib kelgan. Sohibjon, hormang uka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sog' salomat. Obunachilarga ham salom. Xudo xolasa, aka, o'tgan safargi videoda va'da qilingan qo'zilar yetib keldi. Gap yo'q, baraka toping. Xudo xolasa, videoni oxirigacha ko'rishsa, aka, chiroyli hammasini video обзор qilib beramiz. Bitta like bosib, kuzatib turishaveradi, aka. Narxlar ham yengil bo'ladi. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa bugun Sohibjon ukamizni qo'y filmlariga 150 boshga yaqin qo'zi, qo'chqorlar и hozirgi kunda global muammo bo'lib turgan sovliq qo'ylarimiz ham, qo'zilarimiz ham yetib kelgan. Suluvlardan kelgan, aka. Suluvlardan kelgan, hurmatli obunachilar, sovliq qo'y qidirib yuribsizmi? Mana bugun Xudo xolasa sovliq oladigan kun bo'ladi. Bittadan laykni bosib, videoni oxirigacha ko'rib turasizlar, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa bugun videoni oxirigacha ko'rgan inson sovliq qo'y ham oladi, qo'chqorni ham zo'rlarini, liderlarini xarid qiladi. Bittadan layk bosib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Biz yo'l yuzida video qilyapmiz. O'shaning uchun videolarimizda qandaydir kamchilik bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib ketasizlar yoki telefon qilib aytsalaring, o'sha kamchiligimizni to'ldiramiz. Videoda qandaydir qo'ylarimizni размер i yoki qandaydir плюс минус tomonlarini aytolmay ketayotgan bo'lsak, bemalol telefon orqali to'liq ma'lumotini olishingiz mumkin. Mana shu mashinalar o'tkazib yuboraylikmi, Sohibjon? Hurmatli obunachilar, biz video съёмка ni davom ettiramiz. Bittadan laykni bosib qo'yasizlar. Sohibjon, bular son nechta uka, birinchi partiyamiz? 28 bosh birinchi partiya. 28 bosh, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa birinchi partiyamizga yemga tayyorlar, yiriklarni yig'ib qo'yibmiz. Yirik, sifati zo'rlaridan, aka. Gap yo'q. Sohibjon, bular yosh oyligi necha? Yosh oyligi, aka, 6-7 oylik atrofida. 6-7 oylik Bo'ylari atrofidagi 70 qo'zi-qo'chqorlar. плюс минус da. Gap yo'q. Yerdan balandligicha, Sohibjon? 70 плюс минус da, aka. Yerdan balandligi 70 плюс минус. Aha. Xo'p, yosh oyligini 6 oylik dedingizmi? 6 oy плюс da. 6 oylik плюс da, hurmatli obunachilar. Sohibjon, bularni yeb ichishi nima ekan? Aka, bir hafta garantiyasi bor, sinadi, Xudo xolasa, zo'r. Gap yo'q. Sinovdan o'tdi. Yana bir Sinovdan hafta o'tdi. kafolatini Bir beramiz. hafta garantiyasi bor. Sog'lik, salomatligiga ham kafolatlari bor, Xudo Ha, xolasa. Xudo xolasa, aka, bexijolat. Gap yo'q. Uyga borgandan keyin yedishda sog'lik salomatligini xotirjam sinab olishaveradi, aka. Gap yo'q. Valloh, qo'yni qaytaringlar, pastga qarab haydaymiz. Hurmatli obunachilar, mana bir qator e'tibor berasizlar. Реальный video bo'lishi uchun har tomonidan video qilyapmiz. Kallagar bonuslarga ham bir qator e'tibor berib qo'yasizlar. Hammasi qo'zi emas, qo'chqorni вид ini berib qo'ygan qo'zi, qo'chqorlar. Bittadan laykni bosib, videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, Xudo xolasa bugun narxlar juda ham keskin darajada yengil bo'ladi. Hurmatli obunachilar, Sohibjon, bularni issiqda qo'ylarni ham qiynamaylik. O'zimiz ham qiynalmaylik. Xudo xolasa qo'ylarimizni sog'lik salomatligiga, yeb ichishiga bir hafta kafolatini beramiz, uka. Xotirjam, aka. Ha, gap yo'q. Narxini nechi pul qo'yamiz, Sohibjon? Narxi, aka, o'sha bizda kuzatib yurgan odam biladi, dangal dangal savdo qilaman. Qani aka. Bo'lar savdosi. Bo'lar savdosini ayting. Aka, 28 tasini tortsin, 4 milliondan xayri bor. 4 million. Tekda olinadigan bo'lsa, aka, 4 million 100 ming so'mdan uylarga yetkazib olib borib beraman. Alloh Baraka barakasini toping. bersin. Hurmatli obunachilar, 4 million so'mdan hozirgi kunda bunaqa yiriklarini bozorda titib yuborsangiz ham topishingiz qiyin. Bemalol Aka, ekran ostidagi nomerlarga bola aloqaga qo'zini ham chiqsangiz bo'ladi. ko'rsating, aka. Shular ham 4 milliondan ketaveradimi, Sohibjon Aka, aka? оптом ga bo'lsa ketaveradi hali. Sariq ekan, arashan ekan, 400 dollar degan gap keragi yo'q. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, qo'yda sifatini ko'rib turibsizlar. Bari tik dumba, oyoq qo'li baquvvat, beli baquvvat variantlari ekan. Bittadan laykni bosing, tez aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bu birinchi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz edi. Videoni oxirigacha ko'rib tursangiz, narxlar borgan sari pastlab boraveradi, akalar, ukalar. Sohibjon, bular dastlabki masalasi qaygacha бесплатно qilib yetkazib beramiz? Samarqandgacha ketaveradi, aka. Bitta Samarqandgacha. ikkita olishsin, vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib olib borib beraman. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Hurmatli obunachilar, hammasini olish majburiy emas. Imkoniyatingizga qarang. Bitta olmoqchimisiz, ikki kishi bitta olmoqchimisiz, bemalol aloqaga chiqavering. Доставка lar бесплатно bo'lyapti. Hozirgi kunda, hozir zamonda sharoit zo'r, imkoniyat zo'r. Imkoniyatdan foydalaning, hurmatli obunachilar. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xudo xolasa bundan yaxshilari, shunaqa xuddi sifatlilari, lekin narxi qulaylari chiqadi video davomida. Hurmatli obunachilar, mana sizga o'sha va'da qilingan sog'liq qo'ylarimiz. Orqa sohalari keng, raketa dumba, xudo xolasa qochishga, tug'ishga zo'r variantlari. Bittadan laykni bosib sog'liq olaman deyotgan tanish bilishlarga jo'nating yoki o'zingiz olmoqchimisiz? Tez aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Sohibjon aka, ikkinchi partiyamizga bari sog'liq ekan aka. Bari sog'liq aka. Gap yo'q. Soni nechta? Bo'larman narsalar. Soni 14 bosh. 14 bosh, hurmatli Bir pachka obunachilar. aka. O'zi soni kam ekan. Imkoniyatni qo'ldan boy bermasdan tez aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Ichida mana bunaqa yiriklari, qora baxmallari, xudo xolasa simjullari ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Hammasidan bor aka. Gap yo'q. Sarig'i ham bor ekan, Sohibjon. Ha, bor, hammasi. Gap yo'q. Yosh oyligini necha oylikka Yosh beramiz? oyligi Sohibjon 6 oy bo'ladi. plyusda aka. 6 oylik plyus minus xarid qilsangiz bo'ladi, hurmatli obunachilar. Mana sizga har tomonlama video qilyapmiz, hurmatli obunachilar. Bittadan laykni bosib tez aloqaga chiqadigan joyti. Ekran ostidagi nomerlar Sohibjon ukamiz nomerlari. Sohibjon ukamiz insofini boshqara biladigan savdogarlardan, pulga ruju qo'ygan insonlardan emas. Sohibjon uka, bularni yeb ichishlari qalay ekan? Bir hafta garantiyasi bor aka, sinovdan o'tdi. Bir hafta kafolati bor, hurmatli obunachilar. Yana sog'lik salomatligiga ham, yeb ichishga ham bir hafta kafolatlari bor. Sinovdan o'tgan. Aka, bexijolat. Gap yo'q. Sohibjon uka, bularni narxini necha pul qo'yamiz? Eng qiziq joyi narxi. Hamma ham daromad qilay deydi uka. Aka, xudo xolasa arzon bo'ladi. Hali sog'liq qo'y topilmayapti ekan, uyida bu uyda qo'limizga yaxshi narsa kelib qolibdi degan gap so'z yo'q. Kerak emas aka. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, buni bir qator e'tibor beringlar. Yerdan balandligi 70 plyus minusga xarid qilsangiz bo'ladi. Ha, Ha, bemalol aka. Ha, 70 plyus minusga. Gazi ham uzun uzun qo'ylar ekan. Xudo xolasa, Alloh nasib qilsa 8 yil, 10 yil bolasini olib yuradigan variantlari ekan, o'zidan ko'payib yuradigan variantlari. Qaytaringlar vallahi endi. Sohibjon, bular necha puldan qo'yamiz? Keyin qiziq joyda narxi. Aka, bo'lar savdosi qo'lda bering. Qani? 3 million 800 ming so'mdan 14 tasini Alloh barakasini Baraka bersin toping. aka. Hurmatli obunachilar, 3 million 800 ming so'mdan hozirgi kunda global muammo bo'lib turgan sog'liq qo'ylarimizning narxi 3 million 800 ming so'mdan xonadoningizgacha бесплатно bo'lib yetib boradi. Buni aka- Bittadan laykni bosib tez aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Ha, Sohibjon. 4 million, 4 million 200 ming qo'yishyapti, ko'ryapmiz. Qo'limizda mana xudo xohlasa shukur kelib qolibdi mana. 3 million 800 ming so'mdan распродажа aka. 3 Bitta million ikkita tanlavosini aka 3 million 900 mingdan uyga yetkazib olib boradi. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, оптом narxi 3 million 800 ming. Tanlab-tanlab oyog'idan tortib farq qiling, 3 million 900 ming so'm. Hurmatli obunachilar, buni hammasini olish majburiy emas. Imkoniyatingizga qarang. Bitta olmoqchi bo'lsangiz ham bemalol xijolat qilmay aloqaga chiqavering. Sog'liq qo'y hozirgi kunda muammo. Tez shoshilib olib qoling. Xudo xolasa yaxshi baraka topadigan bitta xonadonda bir pachka qo'y ekansizlar. Imkoniyat bo'lsa hammasini oling. Bittadan laykni bosib tez aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Videoni o'tkazib yubormay tursang, oldinda yana partiyalarimiz bor. Hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga ham xudo xolasa qo'chqorlarimiz, qora baxmallari yo'q, kashtanlari ekan. Sohibjon aka, soni nechta 3-partiyamiz? Soni 32 bosh aka. 32 bosh. 32 Hurmatli bosh. obunachilar, xudo xolasa bir pachka bir xonadonni qo'rasi qo'ylari ekan. Bitta qo'rani to'ldiradigan qo'zi qo'chqorlar ekan. Hurmatli obunachilar, buni videoni oxirigacha ko'rib tursang, xudo xolasa pul yengil bo'ladi bularni. Aka, arzon qilib qo'yib beramiz har doimgidek aka. Gap yo'q. Yosh oyligi qanaqa, Sohibjon? Yosh oylik aka 5 oy plyusda. 5 oylik plyus Plyusda. minusga xarid qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Bo'ylari aka 70 plyus minusda. 70 plyus minusga xudo xolasa bugungi yiriklari ekan. Hammasi yiriklar aka, oyoqli oyoqli Ha? sifatli qo'zilar olib kelib qo'yganman. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa bugungi qo'ylarimiz xudo xolasa yerdan balandligi uzun, suyaklari uzun uzun, oyoq qo'li uzun. Xudo xolasa rosa rivojlanishga kelgan qo'zi qo'chqorlar ekan bugungi haligi video syomkamizga. Sohibjon, bularda yerdan balandligini aytdik uka, yosh oyligini aytdik. Yeb ichishlari qalay ekan? Zo'r ekan aka, sinadi, xudo xolasa sinovdan o'tdi. Yana bir hafta kafolati bor. Yana bir haftaga yeb ichariga kafolatlari bor, hurmatli obunachilar. Bittadan laykni bosib bemalol aloqaga chiqsalaring bo'laveradi ekan. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, yaxshi sababini qilib boqsangiz 2-3 oyda sizni yaxshi daromadga keltiradigan, yaxshi foyda qiladigan qo'zi qo'chqorlar ekan. Bir qator e'tibor beringlar. Qo'zilar hammasi suyakli suyakli variantlari ekan. Реальный bo'lishi uchun biz har tomonidan video qilyapmiz. Bittadan laykni bosib qo'yinglar, biz issiqda siz aziz obunachilar uchun harakatdamiz. Sohibjon, bular narxini necha pul qo'yamiz uka? Xo'p, aka, 32 tasini aka оптом ga chiroyli qilib qo'yib beramiz. Necha puldan Qo'yib qo'yamiz? bering. Qani? 3 million So'ramay degan 700 ming narx so'mdan. qilib. 3 Alloh million barakasini 700 dan. bersin. Gap 3 million 700 ming so'mdan. Hurmatli obunachilar, 3 million 700 ming so'mdan bir qator bozorlarda video syomkalarini, boshqa video syomkalarni bir ko'ringlar. Xudo xolasa narxlar uyaltirib qo'ymaydigan holatda bo'ldi. Aka, yana bitta gap siz obunachilaringizga bitta olsa ham 3 million 700 ming so'm. Tanlab olishgan. Tanlab olishga ham aka. Gap Bitta yo'q. ikkita oladigan odamni ham bugun xudo xolasa oladigan kun aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bugun qo'ya oladigan insonlarga mana sizga imkoniyat, mana sizga sharoit. Xudo xohlasa, tanlab olishga ham 3 million 700, оптом olishga ham 3 million 700 dan. Xayri bor, Foydalan. foydalan. Xayri bor aka. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, biz video davomida har doim aytamiz, qo'ylarni yeb ichishiga, sog'lik salomatligiga doim kafolatlari bo'ladi bir hafta. Lekin joni Allohga, joniga hech kim kafolat bera olmaydi, hurmatli obunachilar. Shu gapni ham bir qator eshitib o'tganlaring foydali bo'ladi. Sohibjon, bularni доставка sini qayergacha qilib beramiz? Samarqandgacha ketaveradi aka. Samarqandgacha. Bitta ikkita oladigan odam bo'lsa, vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib olib borib Gap beramiz. yo'q. Sohibjon, bularni uka narxi, aytilgan narxi muhim emas. Bular Muhim magazin emas. narx emas uka. Aka, Xudo telefon xohlasa qilsa, telefon qilsa o'tamiz. Ishni Ha? bitiramiz, xudo xohlasa, kelishtirib beramiz. Gap yo'q, baraka Tepasiga toping. kelib ko'raman degan ishqiboziga lokatsiyalar tashlab beriladi. Kelib qo'lni bitta mahkam qilsin aka, 100 ming, 150 ming xayrini qilib beraman. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, bemalol kelib tepasiga ko'rib xarid qilsangiz bo'ladi. Yo'q, meni borishga imkoniyatim yo'q deydigan bo'lsangiz, onlayn savdolar ham mavjud, hurmatli obunachilar. Mavjud, jo'natib Telefon yuboradi. orqali yana ham to'liqroq ma'lumotini Beraveramiz, beraveradi. aka. Yuragingiz jiz deganini, ko'nglingizga ma'qul kelganini, haligi didingizga o'tirganini xarid qilsangiz bo'ladi. Bittadan laykni bosib tez aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Narxlar juda ham qulay bo'ldi. 3 million 700 ming so'mdan yana xayriga o'tib beriladi. Tez aloqaga chiqaveringlar, vaqtni qo'ldan boy bermanglar, hurmatli obunachilar. Soni bor yo'q 32 bosh ekan. 32 bosh. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'ring, oxirigacha ko'ring deb bekorga aytmadik. Chunki oxirida narxlar juda ham arzon bo'ladi dedik. Hurmatli obunachilar, bu qo'ylarimizni bir qator ma'lumoti bilan hozir siz aziz obunachilar tanishtirib o'tamiz. Bu qo'ylarning narxi juda ham yengil bo'ladi. Sohibjon, soni nechta? Siz ham bilib turibsiz aka shular. Soni aka bularniki 14 bosh. 14 bosh. 14 bosh. Gap yo'q. Yosh oylagacha, Sohibjon? Yosh oyligi aka 6 oy плюс da. 6 oylik плюс минус da, hurmatli obunachilar. Bular mayda chuyda qo'zilar emas. Yirik yirik. Necha oylik, Sohibjon? Hop, 6 oy плюс da aka. Bo'ylari 70 плюс. 70 плюс da, 70 hurmatli плюс da aka. obunachilar. Buni hozir narxini eshitasiz, ko'z ko'rib, quloq eshitmagan narxlar bo'ladi. Sohibjon, Aka, bu bularni ochiq o'yin qilaveramiz. Bola olib kelgan qo'zilarim yangi partiya. Bu birinchi, ikkinchi, uchinchi partiyalarimiz yangi partiyalarimiz. Yangi partiya. Aka, mana Yo'q. qo'zni qarang. 5 oylik плюс da. Narxini 3 million 700 ming so'mdan qo'ydik. Uchinchi partiyamiz edi, Uchinchi hop. partiyamiz. Bu sovliqlarimiz ikkinchi Sovliqlarimiz partiya. 38 dan qo'ydik. 3 million 800 ming so'mdan. Birinchi Bularda aka, partiyamiz. Birinchi partiya 4 milliondan qo'ydik. 7 4 million. плюс da. Mana qo'zilarda aka даром qilib qo'yib beraman. Gap yo'q. Nimaga aka buni hisobi chiqqan? Pul bo'shatishga. Gap yo'q. Bular, hurmatli obunachilar, yangi partiya emas, oldingi partiyadan qolgan Oldingi qo'ylar. partiyadan. Lekin unaqa mayda chuda mujmal qo'ylar emas. Buni aka Просто akalar ozgina oriqroq, ozgina parvarish talab. Lekin bularda mana ko'rib turibsiz, eti rosa bo'shagan. Bo'shagan. Bo'sh qopni to'ldirish kerak. Shu yerda balandligi ham yaxshigina. Yaxshigina aka. Ha? Oyoqli oyoqli qo'zilar. Gap Просто yo'q. buni olib borib sababini qilsa aka chiroyli foyda beradi inshaalloh. Xudo xohlasa yaxshi foyda keltiradigan, yaxshi daromad keltiradigan qo'zi qo'chqorlar, hurmatli obunachilar. Sohibjon, bular narxini necha pul qo'yamiz uka endi? Aka, arzon qo'yib beraman. Necha puldan qo'yamiz? Qo'lni bering. Qani? 6 oylikdan o'tgan hammasi. 6 oy Xudo плюс da aka, bo'ylari 70 плюс. 3 million 500 ming so'mdan aka. Alloh Baraka barakasini toping. bersin. Hurmatli obunachilar, 3 million 500 ming so'mdan 6 oylik плюс da. Mayda chuda qo'ylar emas. Imkoniyat bo'lsa shuni hammasini bir joyga olishni tavsiya Bahrom aka. qilaman. Hop. Yana bitta Qani? gap. 3 million 500 ming so'mdan yoqqan narsa оптом si 34 dan. Baraka toping, hurmatli obunachilar, 3 million 400 ming so'mga tushdi narxi. Endi ham olmasangiz bo'lmaydi. Imkoniyat bo'lsa hoziroq telefon qilib hammasini jo'natib yubording. Akalar, Yedi ishda sog'lik salomatligi bir hafta garantiyasi bor aka. Ukol vaksinasi mendan. Ukol Bittadan vaksinasini ham dasturlar qildirib quramiz beriladi, aka. hurmatli obunachilar. Pul bo'shatishga, qo'yxonani bo'shatishga o'zi qo'ramiz mana bu tomonda edi, hurmatli obunachilar. Mana shu uchta katta qo'ra edi. Endi mana bu tomonga ham qo'ra qilib, yana kamiga bu qo'rani ikkiga ham bo'lindi. O'shaning uchun qo'ylar sig'mayapti. Hozir bu yerda yunga olinmagan variantlari ham bor. Ukamiz qo'rani bo'shatish maqsadida 3 million 400 ming so'mga tushirib yubordi. To'g'risi, videoda oldin gaplashganimizda 3,5 million degan. 3,5 million. Men ham hozir nima deyishga hayron bo'lib qoldim. Sohibjon aka mana Tars tars baraka tars toping. sotamiz aka bugun. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, 3 million 400 ming so'mdan 6 oylikdan o'tgan. Yemga tayyor, xudo xolasa. Bo'sh qop to'ldirish kerak. Tez aloqaga chiqaverasizlar. Доставка si buni ham Samarqandgacha Samarqandga бесплатно yetaveradi. yetib boradi. Uyingizga borganiga, xonadoningizdan qadam qo'yib kirganiga, sog'lik salomatlik yaxshisiga pul berib xarid qilsangiz bo'laveradi. Tez aloqaga chiqadigan joyda. Sohibjon, yana partiyamiz bormi? Bundan arzonlari bor. Bundan ham arzoni bor. Ha, oxirigacha Gap yo'q. ko'rishaversin. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, arzonidan ham arzoni chiqdi. Mana buni arzon desa bo'ladi. Sohibjon aka, soni kam ekan o'zi, soni necha? Soni 9 bosh aka. 9 bosh, hurmatli obunachilar. Onadan tug'ilgan qo'yni narxi 2,5 million so'm. Hozir ko'rasiz buni narxini. Buni narxi juda ham qulay bo'ladi. Sohibjon, bular yoshlik qanaqa? Yosh oylik aka. 4 oylik plyusda. 4 oylik 4 oylik plyusda. plyusda. Gap Qo'ylar yo'q. aka, 65 plyusga olishsin. 65 plyusga, hurmatli obunachilar. Mana sizga arzoni, mana sizga qulayi. Haqiqatdan реальный arzon. Ozgina parvarish talab. Xudo xolasa chiroyli qilib, yem hashagini vaqtida berib, bir oy boqing, результат ini ko'rasiz. Xudo xolasa. Sababini qilgan odam yutadi aka. Gap yo'q. Hozirgi kunda, hurmatli obunachilar, kundan kunga narxlar qo'shilyapti. Siz olasiz, chiroyli sababini qilib boqasiz. Siz yosh oyligini ko'paytirsangiz ham narxidan yutaverasiz. Chunki 4 oylik qo'y bilan 5 oylik qo'yda baribir farqi bo'ladi. Lekin mana bu qo'ylarning narxi juda ham qulay bo'ladi. Oyoqlarni ham ko'rib Ha? turibsiz aka. Oyoq qo'li uzun, suyakli qo'ylar ekan, hurmatli obunachilar. Bari tik dumba, dumbasi shapillab ketgan bir mujmal qo'ylar emas. Sohibjon, bularni nechi puldan qo'yamiz, uka? Bular narxini juda arzon qo'yamiz deb, og'iz ko'pirtirib qachondan beri Videoni to'polon oxirigacha qilyapmiz. ko'rgan insonga mana yengil qilib qo'yib beramiz. Qanchadan qo'yamiz, uka? Bo'ldi, bering. Qani? 3 million 100 ming so'mdan yoqqan terib olasiz aka. Sariq qora o'ynamayman. 3 million so'mdan uylariga yetkazib olib borib beraman. Ukol vaksinasi mendan. Baraka toping. Hurmatli obunachilar, ukol vaksinalargacha qilib jo'natiladi. 3 million so'mdan imkoniyat Aka, bo'lsa, boqib soni kamaydi. sababini qilsa bo'ldi. Ag'ini o'zi meni yetkazib uylariga olib borib beraman, ukol vaksinasi mendan aka. Gap yo'q, baraka toping. Hurmatli obunachilar, ukol vaksinasi qilinadi. Uyingizga boradi. Xonadoningizga yetib borgandan keyin pulini berasiz. Xotirjam. Bular unaqa kichkina qo'y emas. Onadan tug'ilgan qo'ylar ham 2,5 millionni ustida bo'lyapti. Lekin bular 4 oylik yerdan banadiga 65 plyusga olib Plyusga qilasiz. aka. Xudo xolasa chiroyli sababini qilib boqsangiz, sizni yaxshi foydaga keltiradigan, yaxshi daromad keladigan qo'zi qo'chqorlar. Sohibcha, hammasi qo'chqor bular. Hammasi qo'chqor Ha, aka. ichida axtasi, pichmasi, Yo'q, cho'log'i, yo'q. gangir boshi, Yo'q aka. unaqa muammosi bor yo'q. Yo'q. Asli videomizdagi hamma qo'ylar 100% sog'lom, ha? Hammasi zo'r, zo'rlaridan olib kelganman aka. Gap yo'q, Hammasi. baraka toping. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Sohibjon ukamiz nomerlari ekran ostidagi nomerlar. Telefon qilishaversa aka, bugun Xudo xolasa tars tars sotamiz hammasini aka. Gap yo'q. Bugun Qo'ralar ko'rsating, to'la yotibdi. Qo'y olaman degan insonni ishi bitadi, hurmatli obunachilar. Maqsad sotish. Mana bu tomondagi qo'ramizda ham qo'ylar to'la mana. Bunisida ham to'la, bunisida ham to'la, bunisida ham to'la. Yana yunga olinmagan variantlari ham bor. Hozir biz yunga olingan tayyorlarini video qildik. Bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bu erta tongdagi video съёмка miz o'z nihoyasiga yetdi. Saroy Chorva kanaliga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing, kengroq tarqasa hamma uchun manfaatli bo'lsin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Muhimi, kasal bo'lmanglar, qo'y boqing, qo'yda baraka. Payg'ambarlarimiz ham qo'y bilan shug'ullanishgan.